yoshlar uchun yaratdi deb o'ylaysizmi? Quyosh botishidan quvonar ko'zing, oy sochgan nuridan yorishar yuzing. Ularni vasflading bezatib so'zing, tafakkurdan yiroq farzandu o'zing. Qushlar u hayvonlar nega yaraldi? Ming xil turfa olam nega taraldi? Faqat dunyo ko'zi bilan qaraldi. Ular maishatga deya ataldi. Osmonda burgut uchar, qo'ng'iz o'rmalar. Qaldirg'och ko'z yumsa, ukki uyg'onar. Baliq suvda polapon inda to'lg'onar. Bu ibratdan qaysi qalblar uyg'onar? Yer yuzi o'raldi ulkan tog'larga, gul rayhon sochildi bog' o'roqlarga. Qalblar esa to'ldi isyon dog'larga. Sayohat qilarsan qaysi yoqlarga? Borib ko'rsang unda to'la ibratlar. Unda juft bo'lib yurar ulfatlar. Ming turli mavzuda maxfiy suhbatlar. Unutildi boshda turgan kulfatlar. G'orlar va vulqonlar, go'zal vodiylar, o'rmonlar, to'qaylar, dengiz, ummonlar. O'zingni aldama, qilma gumonlar. Senga biroz muhlat, soat, imkonlar. Atrofing bezadi, ko'zing quvnatib, go'zallikka o'rab, qalbing yayratib. Kichik bir tilingni qo'ydi sayratib. Unutma, do'zaxni qo'ydi qaynatib. Alloh dedi, ne'matlarim sanab ko'rsangiz, uning adog'iga qodir bo'lmassiz. Qancha ibodatlar qilib urinmang, bir ko'z ne'matini ado qilmassiz. Yuring, ibrat oling. Sizdan qadimgi nimalar bo'ldilar ummat avvalgi. Yer yutib ketdi-ku qari yoshini, sizdan-da chiroyli qalam qoshini. Sayru sayohatlar eltdi qabrga, o'ynab kulib ketdi o'tga, jabrga. Kuchdan quvnab to'lgandi qalbi faxrga. Yer bag'rida yoturlar majbur sabrga. Ibrat olmasangiz safarga chiqmang. Ma'siyat qadahlar to'ldirib ichmang. Hayo liboslarni ustingizdan yechmang. Jahannam eshigin o'zingizga ochmang. Qaytadan siz tuzing reja yumushlar. Qiling siz Robbingiz buyurgan ishlar. Dunyo qo'yvormasdan qo'lingizdan ushlar. O'ng kelmas siz ko'rgan bemaza tushlar. Vositasiz so'zlashdi Muso payg'ambar. Robbim jamolingni ko'rsatgin bir bor. Toqqa ko'rsataman yuzim munavvar. Ko'rarsan u bilan bo'lsang barobar. Ulkan tog'lar o'rnidan otilib ketdi. Harsang toshlar titroqdan sochilib ketdi. Xuddiki qoziqdan yechilib ketdi. Muso yiqildi-da o'zidan ketdi. Hushiga keldi-da qo'rquvdan shoshdi. Ey Robbim, bu nafsim haddidan oshdi. Iymonim yanada oshdi-da toshdi. Kalimulloh boshi sajdaga tushdi. Sen esa aytarsan, ilohni ko'rdim, uning qarshisida uyalib turdim. Yaratgan qovog'in uydi dedingmi? Tilingti, yaratgan seni tengingmi? Dinsiz bir nasroniy ig'volar qilsa, yahudlar bo'yningga arqonin solsa, senchi musulmonning farzandi emasmi? Tuhmat aytgan tiling o'tda kuymasmi? Tush emas ko'rganing asli o'ngingdir. Dunyoni sevganing ochiq ma'lumdir. Seni so'roq qilgan ilohing emas, u sen havoing. Shayton mal'undir. U sendan so'raydi, aytchi, u qanday? Gunohni bo'yadim sen uchun qanday? Dunyo hayotini ko'zingga bezab, oltin ko'rsatardim oddiy bir tezak. Safimga kiritib sen gunohkorni, nafsga qul qildirib unutib orni. Orzu havasing uchun sarflatib borni. Iblis jarchi uchun shu ham bir kormi? Sendan hoy izdoshim so'ramoqchiman. Seni girdobimga o'ramoqchiman. Yuraging dunyoga ma'shuqa qilib, ikki olamingga o't yoqmoqchiman. Yursang tursang yo'lingda doim men posbon. Tilaklaring qilaman doimo osmon. Mehribon ko'rinib bag'rimga bosib, ranglaring so'litib
qilaman somon. Meni buyrug'imda yurasan uchib, o'ynaysan oshig'ing belidan quchib, shariat libosin ustingdan yechib, orzuni tanlaysan toatdan kechib. Shayton bilar edi orzu tilaging, ko'p sirlarni yashirib turgan yuraging. U senga dushmandir, bo'lmas tiraging, Allohgina senga doim keraging. Shayton aqllarga tuflab dam solar, sekin qalblardagi iymonni olar. Bechora baxtsizim deya quchoqlab, o'zi yurgan yo'lga yurgizib olar. O'zi yurar tomirda qon ila chopib, u tinim bilmaydi uxlamas yotib. U sen sabab qo'ygan-ku jannatin sotib, istaydi gunohga ketishing botib. Sirotal mustaqimda turadi kutib, ma'siyat kaslarda gunohlar tutib. Maqsadi do'zaxga yolg'iz ketmasdan, seni ham olib ketsa to'riga tutib. U chizgan yo'llardan aslo yurmagin, uning va'dasiga orzu qurmagin. Dunyo osmonida yaltirash uchun Robbing qo'yib iblisni ko'p ham suymagin. Parvardigor qonuni oson buzilsa, bir olam yolg'ondan hadis tuzilsa, qo'rqib yasha nasibang dindan uzilsa. Tavbaga shosharding gar nafsing bilsa. Alloh dunyo hayotin bezatib qo'ydi, banda qalblariga suyumli etib. Qaysi qulim keladi go'zal amalda, jannat so'rilariga salomat yetib. Dunyo go'zalligi senga eslatsin, u jannat bo'stondan bir g'uncha xolos. Uning ishqigina seni yig'latsin, unda uylaring bor oltin u olmos. Alloh ibodatimga yaratdim dedi, umringni ilmga baxsh etgin dedi. Payg'ambar izidan ergashib yurib, joningni jannatga sen eltgin dedi. Sayru sayohatlar qilinglar dedi, osiylar jazosin ko'ringlar dedi. Sizga bergan aqlni ishlata bilib, qiyomatga hozirlik ko'ringlar dedi. Tog'lardan qasrlar qurgan ham o'ldi, kibrli yuzlari chiridi so'ldi. Og'zi ko'z burunga tuproqlar to'ldi, hayot so'qmoqlaring tugadi bo'ldi. Gunohlar qilmangiz bilib bilmasdan, sodiq bo'lib yashang ko'p aldanmasdan. Bir kecha uxlamang tavba qilmasdan, soat millaringiz tugab qolmasdan. Chiroyli yuzlarga ergashib ketmang, dunyo ahli bilan bellashib o'tmang. Xalqim bechora soddagina, nega kelganingiz unutib ketmang. Jon chiqish talvasa sizni kutmoqda, axir soat millari sizni yutmoqda. Ayting hayotingiz neda o'tmoqda, o'lim kutmoqda-ku har bir so'qmoqda. Tuproqdan yaraldingiz unga qaytasiz, qiyomat kuni undan qayta chiqasiz. Hisobda ne bo'lasiz, qaydan bilasiz, nega hayotingiz isrof etasiz. Unda chiroyli tillar boshqa so'zlamas, dunyoni ko'rdingmi deb hech kim so'ramas. Ko'z quloq terlaringiz qilmishin eslab, sizga qarshi guvohlik beradi so'zlab. U kun boshlarga quyosh qo'yur yopilib, ko'z o'ngizda jahannam urar otilib. Ungacha dunyoga ketmang sotilib, Sirot ko'prigidan ketmang yiqilib. Payg'ambarlar titratgan uning xabari, udir har bir kimsaning oxir safari. Kitobingiz olgaysiz hayot asari, eyvoh nimaga tushgay ko'zingiz nazari. Bir ishingiz qolmasdan hammasini bitgan, yaxshi yomon so'zingiz og'izdan chiqqan. Yurgan, ko'rgan, borgan har joyni chizgan. Bu qanday kitobdir, uni kim yozgan? Kimni do'st bildingiz, kimlarni dushman? O'zingiz aldardingiz, hali men yoshman, men hali yashayman, qabrga tushmam. Nafsga hisob qilmadingiz, Robbingga yuzlan. 4 narsadan endi to'xtatib so'rar, xoybanda yoshliging o'tkazding qayda? Ilm, aql, hikmatni ketkazding qayga? Jismu qomatingni qanday saqlading?
moling qaydan topib qayga sarflading? 5 mahal namozni qildingmi kanda? U senga farz edi kecha-yu kunda. Alloh buyurgan hijob kiyib yurdingmi? Qur'on buyurgan ishda sobit turdingmi? Robbingizga nelar aytarsiz o'ylang. Tushlarni qo'ying-da, siz borni so'ylang. Shayton emas Allohning kalomin tinglang. Tavbalar qiling-da, toatni qo'ymang. Izlasangiz dunyoda go'zal bir ibrat, yagona ibratdir Rasul Muhammad. Qur'on sunnat nurini sizga topshirib, so'ng qildi Rafiqul a'loga rihlat. Unda Maryam, Osiyo, gavharlar bordir. Yuqoridan poklangan Oyshalar yordir. Axloqi, odobi go'zal Hadicha, misoli topilmas olam bo'yicha. Chiroyin, jamolin ko'rsatmay ketdi. Alloh buyurganday sitrda o'tdi. Kunlari ro'zalar tutib soima, tunda tavba qilib turdi qoima. Shunday poklarga ham berildi ozor. Dunyolardan bo'ldi ular ko'p bezor. Alloh jamoliga bo'lib intizor. Tavba istig'forda yig'lashdi zor-zor. Unda Nuh, Lut ayoli kufrga yo'ldosh. Yordam berolmadi solih yostiqdosh. Abu Lahab ayoli Ummu Jamillar jahannam qa'riga tashir o'tillar. Bir mehribon kerak bo'lar shu onda. Qani bir farzanding emasdir yonda. Qanoting tagida saqlarding kunda. Tashlab qochadurlar qiyomat kunda. Yo'llari tikonli qilindi jannat. Unga yetmaguncha kutmagin rohat. Jahannam yo'llari lazzat farog'at. Osiylar yurarlar kuylab o'ynab. Yo jannat yo do'zax tanlab olingiz. O'zingizga ibrat saylab olingiz. Solihalar kabi o'tar bo'lsangiz, sha'ningiz oliydir hatto o'lsangiz. Diningizni saqlang, gard ham tegmasin. Dunyo xoyu havasga bo'yin egmasin. Shayton yo'lingizni burib qo'ymasin. Tilingiz zikrdan aslo to'ymasin. Ey muslima singlim, ko'zingiz oching. Shaytoniy suhbatda o'tirmang, qoching. Yurakka dunyoni ishqini solgan kimsalar yuziga tuproqlar soching.